notkoyn sotgan bola 10 sutkaga qamaldi. Bitcoinning narxi rekord darajada oshib ketdi. Bu kabi xabarlarga kunda-kunora duch kelamiz. Tabiiy savol tug'iladi. Kriptoaktivlar davlat fuqarolarimiz uchun imkoniyatmi yoki katta xavf? Assalomu alaykum. Gapiring tokshousi efirda. Bugun shu kabi savollar yuzasidan mehmonlarimizga gapiring deymiz. Sizga biroz notanish bo'lgan mana shu so'zlar: Bitcoin, notcoin, kriptoaktivlar. Bitcoin bilan men kofe sotib olaman. Yo'q, 2017-yil Shvetsariyada kontraktimni to'laganman kriptovalyutada. Bunga nima deysiz? Hamster Combat degan turi ayniqsa yoshlar orasida juda keng tarqaldi. Men o'yin o'ynasam telefonda menga tekin pul tushadi. Bu anonim kriptoaktiv. 115 million dollar aylanib mamlakatimizdan chiqib ketib qoldi. Bu sohadagi firibgarlik sxemalarini oddiy inson tushunmaydi. Hozir Bitcoin narxi 58 000 dollar. Oxirgi pulga emas, kreditga emas, qarzga emas, mashinani sotib emas. Qancha daromad topyapsiz? O'zi kriptoaktivlar nima? U xavfmi yoki imkoniyatlar eshigi? Bizda qisqa lavha bor, undan so'ng mehmonlarimiz fikrini eshitamiz. Kriptoaktiv bu elektron shaklda paydo bo'ladigan, blokchain tizimida harakatlanadigan hamda elektron tarzda yo'q qilinadigan aktivlarning bir turi hisoblanadi. Kriptoaktiv moddiy obyekt emas, uni qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Shuningdek, raqamli ma'lumotlarni himoya qilish uchun kriptografiyadan va transaksiyalarni qayd qilish uchun taqsimlangan daftar texnologiyasidan foydalanadigan raqamli aktivlarning kichik to'plamidir. Kriptoaktivlarning ko'p turlari mavjud bo'lib, ularning shakli va funksiyasi rivojlanishda davom etmoqda. Umumiy kriptoaktivlar qatoriga tangalar va tokenlar kiradi. Masalan, USDC barqaror tanga, Bitcoin kriptovalyuta, DAE investitsiya belgisi, Gala o'yin belgisi. 2024-yilning avgust oyida mazkur kriptoaktivning umumiy kapitalizatsiyasi 1.3 trillion AQSh dollarini tashkil etgan. Bu degani, bugun kriptoaktivlarning turlari ko'pligini hisobga olsa ham, ular ichidagi eng mashhur va keng qo'llaniladigan kriptoaktivlardan biri bu hali ham Bitcoin hisoblanadi. Yaratilganidan beri Bitcoin moliyaviy dunyoning asosiy o'yinchisiga aylanganligini ta'kidlash joiz. Kriptoaktivlar tegishli blokcheindagi kriptohamyonlarda saqlanadi va pul bilan operatsiyalarni o'z ichiga olmaydi. Ayrim bir kriptoaktivlarni chiqarish yoki tartibga solish uchun markaziy hokimiyat mavjud emas. Qayd etish va yangi birliklarni chiqarish uchun aynan blokchein tizimi qo'llaniladi. Bu dunyoning istalgan nuqtasida har kimga mazkur kriptoaktivlarni jo'natish va qabul qilish imkonini beruvchi tizimdir. Foydalanuvchilar kriptoaktivlarni tegishli kripto platformalardan sotib olishlari va keyin kriptohamyonlar yordamida saqlashlari hamda keyinchalik qayta sotishlari mumkin. Bugungi kunda kriptoaktivlar jadal rivojlanish davrini boshdan kechirmoqda. Kelajakda kriptoaktivlar aksiyalar, obligatsiyalar va boshqa moliyaviy aktivlar bilan savdo operatsiyalarida foydalanish mumkinligini ekspertlar tomonidan keng yoyilmoqda. Bugun studiyamizga bizga biroz notanish bo'lgan mana shu so'zlar: Bitcoin, notcoin, kriptoaktivlar haqida yaxshi tushunchaga ega mutaxassislarni taklif etganmiz va birinchi savolimiz aynan sizlarga sodda tilda o'zi kriptoaktiv nima? Kriptoaktiv bu sifravoy aktiv deyiladi, ya'ni elektron tizimdan tashkil topgan hozirgi kundagi pul, agar juda ham sodda tilda tushuntiradigan bo'lsak. Ya'ni elektron pul. Elektron pul, to'g'ri. Kriptoaktivlarning turlari juda ko'p. Misol uchun payment token degan tushuncha mavjud. Payment token bu kriptoaktivni turiki, siz o'sha kriptoaktivni tur bilan faqatgina to'lov qilasiz. Bu birinchi turi. Ikkinchisi asset backed security token degan tushuncha mavjud. Bu kabi tokenlar ma'lum bir jismoniy narsani elektron tizimga shakllantiradi. Misol uchun, siz agar uyingizni, ko'chmas mulkni oldi-sotdi qilmoqchi bo'lsangiz, bugungi kunda hujjatvozlik va notariusga borishingiz kerak bo'ladi. Zamonaviy tilda, kriptovaluta tilida gaplashadigan bo'lsak, uyingizni asosida elektron tanga yaratishingiz mumkin, ya'ni kriptovaluta. Va shu kriptovalutani oldi-berdisi bilan shug'ullansangiz, bu degani siz uyingizni bitta odamni nomidan ikkinchi insonning nomiga o'tkazib berdingiz degan narsa bo'ladi. Uchinchisida investment token degan tushuncha bor. Ya'ni bu kriptovalutani shunaqangi bir turiki, investorlar ushbu kriptovalutaga sarmoya kiritishadi. Misol uchun, bizda traditsion moliyaviy bozorlarimizda aksiya degan tushuncha mavjud. Ya'ni kompaniyaning bir ulushi. Aksiyani sotib olasiz, xarid qilasiz, unga sarmoya kiritasiz. Bu degani kompaniyani bir ulushiga egalik qilasiz. Kriptovaluta investment tokenlarida ham xuddi shunday. Siz ushbu kriptovalutaga sarmoya kiritasiz va kriptovalutani narxi, ya'ni qiymati oshgan sari siz daromad qilasiz. Va bu kabi kriptovalutalarning turi juda ko'p. Sal to'g'rilab ketamiz. Buni pul deyish juda ham qiyin. Qonunchiligi ham to'g'ri kelmaydi.
deputatimiz tasdiqlashlari mumkin. Chunki tasavvur qiling, siz Bitcoin bilan kofe sotib olmoqchisiz. Imkoniyat bormi? Magazinga borib to'lamoqchisiz. Sizga aytishadi, men Bitcoin qabul qilmayman. Qanaqa qilib men Bitcoin qabul qilishim mumkin? Men keyin olgan pulim Bitcoinni men qanaqadiram so'mga o'tkazishim kerak. Keyin men bu men o'zim mana shu yetkazib beruvchilarimga pul to'lashim kerak. Yangi mahsulot olishim uchun men qanaqa bu narsani qilaman? Bu narsani qabul qilmaydi, chunki Bitcoin to'lov vositasidagi faqat Salvadorda qabul qilingan va boshqa kriptoaktivlar ham bittasi ham qabul qilinmagan boshqa dunyoda. Faqat Salvador. Boshqa davlatlarda yo'q. Va yana bir narsani aytib ketish kerak. Bu elektron pul emas. Chunki elektron pul bu pulni elektron shakldagi ko'rinishi. Masalan, sizda eshitgan bo'lsangiz, PayPal bor. Elektron pul tizimi, Web Money elektron pul tizimi, Kiwi elektron pul tizimi. Bular bor. Masalan, siz VMZ deyiladi, masalan, Web Money'dagi. Ya'ni xizmatlarda undan bemalol foydalanishim mumkin demoqchi. Sizga savol, hozirgi kunda kriptovaluta pul emas deb aytmoqdasiz. Kriptovaluta orqali oldi-berdilar mavjudmi hozirgi kunda yoki yo'qmi? Oldi-berdilar yo'q. Chunki bu qanaqangi toifadagi transaksiyalar mavjud kriptovaluta orqali. Hozir qarang, kriptoaktiv bizda qonunchilik bo'yicha bu kriptoaktiv deyiladi. Dunyo qonunchiligi bo'yicha virtual assets deyiladi. Virtual aktivlar. Aktiv. Kriptovalyutaning nechta turi mavjud? Nechtasini bilasiz? Bizning qonunchilik bo'yicha bu umumiy olganda. Umumiy olganda siz gapingiz qisman to'g'ri, kriptovalyutaga ya'ni uni ham sifrovoy aktiv deb nazar solsak bo'ladi, lekin aktiv ichiga pul ham kak aktiv kiradi. Bir qismini uni odamlar oldi-berdi sifatida ishlatishadi. Men to'la olaman bu. Bitcoin bilan men kofe sotib ola olamanmi? Yo'q, USDT bilan sotib olishingiz mumkin. O'zbekistonda qila olamanmi shu narsani? Nega qila olmaysiz? Agar kompaniya bitta kompaniyani menga ko'rsating, to'lov vositasidagi foydalana olasizmi? O'sha kriptoaktiv. Mijoz kelishadi, siz oldingizga o'sha sifrovoy aktivni sotib olasiz. Mana xalqaro ekspertsiz, mana bular o'tiribdi. Pul deganda o'zi nima tushunasiz? Pulni o'zini shakllari bor, ya buni to'lov vositasi bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Uni o'zini funksiyalari bor-da pulni. Agar shu funksiyalardan 5 ta funksiyasidan birontasi bajarilmaydigan bo'lsa, buni pul deya olmaymiz. Demak, kriptovalyuta to'lov vositasi emas. To'lov vositasi. 2017-yil Shvetsariyada kontraktimni to'laganman kriptovalyutada. Bunga nima deysiz bu masalan? Siz hozir faqat Salvadorni misol keltirdingiz. Men Shvetsariyada 3 yil yashaganman. U yerda avtobusga ham, poyezga ham, metroga ham va o'quv oliy yurtgohimga ham shartnomani kriptovalyutada to'laganman. Keling, shu kabi savollarga hozir ko'rsatuvimiz davomida javob olamiz. Muxbirimiz bugungi kunda qiymati eng yuqori bo'lgan kriptovalyutalar 10 taligi haqida qisqa lavha tayyorlagan. Marhamat.
O'zbekistonda qaysi turi ommalashgan? Masalan, oxirgi vaqtlar hamster combat degan turi ayniqsa yoshlar orasida juda keng tarqaldi. U kelajakda o'sha yaratuvchilarni va'da qilganidek bir katta foyda keltiradimi o'zi? Hamster combatni biz qanday qilib unga nazar solishimizdan avval biz Notcoin, ya'ni buni birinchi ochgan, ushbu yo'nalishni ochgan kriptoaktivga nazar solishimiz kerak bo'ladi. Aniqlik kiritamiz, demak, bu o'yin o'sha burunduqchani ustiga bosib yig'ish, ma'lum bir miqdorni yig'ish. Albatta. Notcoin nega yaratilgan? Bu Telegram kompaniyasi tarafdan sarmoya kiritilgan loyiha bo'lib, uning ishtirokchilari, ya'ni dasturchilari yuzini ochgan holda ushbu loyihani odamlarga taqdim qilishgan Telegram ichidagi o'yin sifatida. Ularning asosiy maqsadlaridan biri Telegram foydalanuvchilarini sonini oshirish, bu birinchi maqsad bo'lgan. Ikkinchi maqsad Telegramning o'zini kriptovalyutasi mavjud. Ushbu kriptovalyutani xalqaro birjalarga kiritish bo'lgan. Mana shu ikkita sabab tanga, o'yindagi tanga u hali rasmiy kriptovalyuta deb tan olinmagan. Notcoin birjalarga chiqqandan keyin uni listing deb nomlashadi. Ana uning miqdori bo'ladi. Uning miqdori mavjud bo'ladi va o'sha o'ynaganlarga ma'lum bir miqdorda tarqatilgan va odamlar ushbu natijani ko'rishgan. Demak, men o'yin o'ynasam telefonda menga tekin pul tushadi degan xayolga borishgan. Hamster Notcoinning hamma qilgan xatolarini inobatga olgan holda ushbu o'yinni yaratishgan va ushbu o'yin davomida odamlar haligacha knopkani bosishmoqda. Ammo hamsterdagi noaniqliklar soni juda ham ko'p hisoblanadi. Sababi ular dasturchilarini hech kim bilmaydi. Bu birinchisi. Ya'ni ular Notcoinga o'xshab yuzini ko'rsatishmaydi. Bir e'lon rasman bir chiqish qilishgani yo'q hali. U narsa mavjud emas va ikkinchi narsa ularning aniq birjaga chiqadigan kuni ham mavjud emas. Hali chiqadimi yo'qmi? Chiqadimi yo'qmi, pul berishadimi yo'qmi va borgan sari hamsterni ishtirokchilari, o'yin ishtirokchilari soni oshib bormoqda, ammo ushbu o'yinchilarga ajratilgan mukofot soni qimmatlagani yo'q joydan. U borgan sari pasayib boraveradi. O'zbekiston ichida ushbu o'yinni o'ynasangiz, hamsterni qonunchilikni buzmagan bo'lasiz, ammo ushbu tanga kriptovalyuta birjalariga chiqib, rasmiy qiymatga ega bo'lgandan keyin, ya'ni kriptovalyuta nomzodini olgandan keyin, siz qonunchilikni buzgan bo'lasiz, agar Istiqbolli loyihalar milliy agentligi ushbu tangani kotirovka varaqalariga kirgizishmagan bo'lsa. Yo'q, qarang, to'xtang. Istiqbolli loyihalar milliy agentligi kotirovkalarni hech qayerga kirita olmaydi. Bu davlat organi. Agentlikning funksiyasi nima o'zi? Bu boradagi, mana shu sohadagi. Kriptoaktiv sohasini rivojlantirish, boshqarish va qonunchilik aktlarini yozish. Hamster combatni, masalan, hali blokcheynda bo'lmaganligi uchun kriptoaktiv deb aytib bo'lmaydi. Bizani agentlik hech qayerda kotirovkalarga qo'shmaydi. Hech qaysi butun dunyoda agar qaraydigan bo'lsangiz, hech qaysi masalan Amerikada SEC bor. Ular ham bu narsa bilan shug'ullanmaydi. Buni litsenziya olgan provayderlar qilishadi. Masalan, kripto magazin bor, kripto do'kon, kripto birja bor. Ular o'zini portfoliosiga shuni qo'shish xohlashsa, agar buni o'zi uchun foydali deb bilishsa, ular qo'shishadi. Kotirovka varoqlarini agentlik tekshiradimi, tekshirmaydimi? Bizani qonunchilikda qaysi turdagi kriptoaktivlarni kotirovkalarga qo'shish mumkin emasligi yozilgan. Bu anonim kriptoaktivlar. Butun dunyo praktikasi bu hozir anonim kriptoaktivlar. Debatga berilib ketdi. O'zi ozgina tushunchalar berishimiz kerak edi. Masalan, kriptoaktiv nimaligini hozir aytdik. Blokchain nima degani? Qanaqa blokcheinlar bor? Masalan, blokchain haqida gapiradigan bo'lsak, blokchain bu ochiq, shaffof tizim. Markazlashtirilmagan tizim. Bunaqa tizimda xohlagan odam ma'lumotlarni ochiq tarzda saytga kirib, masalan, blockchain.com ga xohlagan adres bo'yicha tranzaksiyalarni ko'rib chiqishi mumkin. 2009-yilda masalan, Bitcoin agar birinchi blok paydo bo'lgan bo'lsa, Genesis blok 2024-yilgacha har bitta adres bo'yicha kriptoaktivlarni yurishini ko'rish mumkin. Kimga qancha tushgan, kimga qancha bo'lgan. Lekin bu adres orqasida kim turganini siz bilolmaysiz. Masalan, siz hozir telefoningizni ochib, xohlagan ilovani, mana shu kripto hamyon ilovasini yuklab olib, xohlasangiz millionta adres bitta telefonda yaratishingiz mumkin. Bitta ilovani ichida. Va bu sizga tegishliligini hech kim bilolmaydi. Tizimning ichida izlar qoladi. Agar anonim bo'lmasa, ochiq bo'lsa. Agar anonim bo'lmasa. Izlarni topib, oxirgi qaysi odamni uchib borganini topsangiz bo'ladi. Hamma firibgarlar oxiri naqd pulga chiqishga harakat qilishadi. Kriptoaktivlar ularga kerak emas.
oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsa, o'g'ri uyiga kirsa, o'g'ri bo'lsa oyog'ini orqasidan izini yo'qotishi mumkin edi. Kriptoaktivlarda bu izini yo'qolmaydi. O'g'ri biladi, agar kirib o'g'irlasam, shu yerda biror narsa bo'ladigan bo'lsa, baribir iz qoladi. Iz qoladi. Bu shaffoflik, ko'proq shaffoflik bilan bog'liqda. O'z O'zbekistonda ommalashgani qaysi turi o'zi? O'sha savol javobsiz qoldi hali ham. Kriptoaktivlarni O'zbekistonda ommalashgani. 100%ni aytsak bo'ladi. O'zbekistonda ommalashgan deb. Chunki hozir bizga litsenziya taqdim etgan kripto birjalarda, kripto magazinlarda har birida 100%ni uchratsak bo'ladi. Bu dollarni kriptoaktiv ko'rinishidagi bir turi. Turi. Bitta 100%i 1 dollarga barobar. O'zbekistonda yil boshidan beri kamida 12 nafar shaxs kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi qonunchilikni buzgan deb topilib, turli muddatga ozodlikdan mahrum etilgan yoki jarimaga tortilgan. Ular haqida ham qisqa lavha bor bizda. Joriy yilning 14-mayidan 13-iyungacha bo'lgan muddatda jami 12 ta kriptoga bog'liq jinoiy ish ochilgan. Ushbu shaxslar kriptovalyuta savdosidagi qonunbuzarliklarga yo'l qo'yganliklari uchun turli muddatga ozodlikdan mahrum etilgan yoki jarimaga tortilgan. Ma'lumotlarga qaraganda, qonunchilikni buzgan kamida 12 nafar shaxs litsenziyaga ega bo'lmagan Binance onlayn birjasi orqali kriptovalyuta oldi-sotdisi bilan shug'ullangan. Jumladan, ayblanuvchilarning 6-tasiga 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan va qonunbuzarlik sodir etishda foydalangan smartfoni bank plastik kartasi musodara qilinib, yo'q qilingan. 14-may kuni Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tumani sudida aniqlanishicha, Surxondaryo viloyatida 1995-yilda tug'ilgan EX Binance platformasida 20-martdan 26-aprelgacha P2P savdosi bo'limi orqali hech qanday tegishli hujjatlarsiz jami 125 marta kriptovalyutasini sotib olish, o'zga shaxsga o'tkazish amaliyotini amalga oshirgani aniqlangan. Sud uni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 155.4, ya'ni kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi qonunchilikni buzish bilan aybli deb topib, unga nisbatan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Bundan tashqari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi maxsus qabulxonasi foydasiga oziq-ovqat uchun 255 ming so'm miqdordagi pullar undirilgan. Qonunbuzarlik sodir etishda foydalangan Samsung Galaxy A24s smartfoni musodara qilingan. Bundan tashqari 4 nafar shaxsga sodir etgan jinoyati bo'yicha sud 3 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlagan. Shuningdek, 5-iyun kuni jinoyat ishlari bo'yicha Taxiatosh tumani sudida ko'rilgan sud hujjatiga ko'ra, Qoraqalpog'istonda 2003-yil tug'ilgan MM farqi yo'q 67 akkaunti orqali Binance ilovasidan foydalanib, kriptoaktivlar oldi-sotdisi bilan shug'ullangani va Telegram messenjeri orqali shaxslarning pasport ma'lumotlari sotgani aniqlangan. Sud qaroriga ko'ra, ayblanuvchiga 6.8 million so'm jarima jazosi tayinlangan. Uning Samsung Galaxy A24 smartfoni tegishli tartibda yo'q qilingan. Kriptoaktivlarni qonunga xilof ravishda olish, o'tkazish yoki ayirboshlash, litsenziya olmasdan kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi xizmatlar provayderlari faoliyatini amalga oshirish, 15 sutkagacha ma'muriy qamoqqa olish yoki bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravaridan 30 baravarigacha jarima solishga sabab bo'lishi mumkin. Bunda kriptoaktivlar hamda mazkur huquqbuzarliklarni sodir etish qurollari musodara qilinadi. Bu kabi holatlarga tushmaslik uchun nima qilish kerak o'zi? Birinchi navbatda bizlarga moliyaviy savodxonlik kerak bo'ladi. Ba'zi birlari bilmagan bo'lishi mumkin, ammo ba'zi birlari bilishgan sabab moliyaviy regulyator ham boshqa joylarda ham ushbu qonunchilik juda ham bir ko'p darajada yoritilmoqda. Bu narsani eshitmaslikni iloji yo'q. Jahongir aka, qonuniy faoliyat yuritish uchun nima qilish kerak? Nimadan boshlash kerak? Masalan, mana shu sohada men qonuniy faoliyat yuritmoqchiman dedi. Birinchi o'rinda mana istiqboliy loyiha milliy agentligi tomonidan nima ko'proq targ'ib ishlarini olib borish kerak, ularga moliyaviy savodlarini o'stirish kerak. Reyestr bor. Har bitta mana shu MCJ bo'ladimi, o'sha har bittasi bo'yicha bor. Nechta litsenziya kripto birjaga berilgan, kripto depozitariyga berilgan, kripto do'konga berilgan, hammasi yozilgan. Hozirgi kunda 15 ta provayderlar bor bizda, 15 ta litsenziya berilgan. Ulardan 2 tasi kripto birja, 3 tasi kripto depozitariy va 10 ta kripto do'kon. 2018-2019 yillarda bizga men chet elda edim, Shvetsariyada edim va u yerda bizga topshiriq tushgan investitsion banklar tarafidan qaysi mamlakatlarda kripto qonunchilik yaxshi rivojlangan va yo'lga qo'yilmoqda. Shvetsariya, O'zbekiston, Rossiya, Qozog'iston taqqoslangan va bu holatda birinchi o'rinda qonunchilikni rivojlangani va uni ustida ishlab turilgan mamlakat bu Shvetsariya bo'lib chiqqan va u yerda hozirgi kunda va o'sha yillarda ham kriptovalyuta dalinasi mavjud, ya'ni biz bilamiz, AQShda Silikonovay dalina mavjud, Shvetsariyada kriptovalyuta dalina mavjud. Va ikkinchi o'rinda O'zbekiston turgan bo'lgan. Rossiyani oldi ham, Qozog'istonni ham,
oldida O'zbekiston turgan bo'lgan. Qonunchilik juda ham yaxshi rivojlangan bo'lgan. Bu gapni nimaga aytmoqchimanki, men ko'chada juda ko'p eshitamanki, O'zbekistonda qonunchiligi bizaga kriptovaluta faoliyati bilan shug'ullanishga yo'l qo'yishmayapti, to'siqlar qo'yishyapti deb. Tagiga qaraydigan bo'lsangiz, bu noto'g'ri fikrlash. Bugungi kunda O'zbekistonda rasmiy faoliyatni olib borsangiz bo'ladi. Ammo ko'pchilik, misol uchun, oddiy fuqaroga kriptovaluta kerak. Olmoqchi, Bitcoin olmoqchi, USDT yoki boshqa kriptovaluta olmoqchi. Ular nima qilishadi? Birinchi navbatda bizning nima desam bo'ladi, qonimizda bor tanish bilishchilik boshlanadi. Senda bormi, og'aningda bormi, unda bormi? Bu holatda o'zi qonunchilik buzilmoqda. Tartib buzilyapti. Tartib buzilmoqda. Akamiz aytib o'tganlaridek, nima narsani qilish kerak? Mana siz savol berdingiz, nima narsadan boshlaymiz? napp.uz saytiga kiriladi va u yerda har xil yo'nalishlar bo'yicha har xil berilgan litsenziyalar ro'yxati mavjud. Odam o'shani ko'radi, unga nima kerak? Kripto do'kondan kriptovaluta sotmoqchimi? Kripto do'kon qaysi biriga litsenziya berilgan? Xo'sh, mana bu MCJ yoki mana bu tashkilot litsenziyaga ega, bu qayerda? Mening shahrimda bormi? Mening viloyatimda bormi yoki yo'qmi? Mening viloyatimda yo'q. Menga yaqin bo'lgan qaysi viloyatda bor? Ushbu viloyatda bor. Xo'p, u yerga boraman, ular bilan birgalikda mulohaza qilib ushbu kriptovalyutani xarid qilsam bo'ladi va bu holatda siz rasman kriptovalyutaga ega bo'lasiz. Oldi sotdi qilmoqchimisiz, sarmoya kiritmoqchimisiz? Yana o'sha saytga murojaat. Yana o'sha saytga murojaat qilasiz, kripto birjalar mavjud, kripto birjalarga kirasiz. Javobgarlik masalasida gaplashdik, kripto aktivlar borasida hamma davlatlarda tartib-qoidalar har xil. Ulardan foydalanish qaysi davlatlarda qonuniy, qaysilarda noqonuniy? Bizda lavha bor. Faraz qiling, sizda 1 million dollar pul bor, lekin na uni qo'lingizga ushlay olasiz, na uni bozorga borib ishlatishingiz mumkin. Bu sizning onlayn boyligingiz, ya'ni kriptovalyutadir. Bugungi kunda ko'pchilik banklar ham, soliq idoralari ham aynan mana shu kripto bozorga umuman aralasha olmaydi. Shu sabab ham ko'pchilik mamlakatlarda bu tizim qonuniy ham bo'lishi mumkin, taqiqlangan bo'lishi ham mumkin. CoinDance portaliga ko'ra, Bitcoin kamida 111 mamlakatda to'liq qonuniydir. Ko'pgina davlatlarda kriptovalyuta tartibga solinmaydi. Raqamli pulni saqlash va uni savdo qilishni taqiqlamaydi. Bulardan biri Kanada. Mamlakatda kriptovalyuta to'lov vositasi emas, soliq to'lash nuqtai nazaridan Bitcoinlar tovar hisoblanadi. Ya'ni sizda qancha miqdorda kriptoaktivingiz bo'lsa, shunga qarab mamlakat byudjetiga soliq to'lashingiz mumkin. Amerikada ham kriptovalyuta qonuniydir va erkin konvertatsiya qilinadigan valyuta sifatida tan olingan. Masalan, New York kriptovalyutalar bo'yicha o'zining BitLicense tizimini joriy qildi. Bu tizim orqali kriptovalyuta birjalari va boshqa xizmat ko'rsatuvchi kompaniyalar davlat tomonidan litsenziyalanadi. Shu joyda bir ma'lumotni aytib o'tishim kerakki, kriptoaktivlarni rasmiylashtirishda AQShning har bir shtatida alohida qonunlar ishlaydi. Eng qizig'i, Buyuk Britaniyada mamlakatni global kriptovalyuta bozorga aylantirish tendensiyasi kuzatilmoqda. Shunday qilib, 2023 yil iyun oyida kriptovalyuta bozorini tartibga solishga qaratilgan qonun loyihasi tasdiqlandi. Unga ko'ra, stabil coinlar to'lov vositasi maqomini oladi, blockchain esa mamlakat moliya bozorlariga integratsiya qilinishi mumkin. Salvador esa Bitcoinni xuddi Amerika Qo'shma Shtatlari dollari kabi qonuniy to'lov vositasi sifatida tan olgan dunyodagi birinchi davlat bo'ldi. Mamlakat rahbari tashabbusi bilan 2021 sentyabrda qabul qilingan qaror tarixiy bo'lib, bu yanada inklyuziv moliyaviy tizimga qadam qo'ydi. Qonun barcha korxonalardan kriptovalyutani to'lov tizimi sifatida qabul qilishlarini talab qiladi, agar ular texnik jihatdan tayyor bo'lsa. Ko'rib turganingizdek, ushbu mamlakatlar aynan kripto bozorni qonuniylashtirayotgan davlatlar qatoriga kiradi, ya'ni ular aynan mana shu tizim bilan o'z moliyaviy bozorini boshqarishi mumkin, lekin ko'pchilik davlatlar bugungi kunda aynan kripto bozorni noqonuniy deb ularga chegara qo'yayotganlari ham yo'q emas. Xitoyning kriptovalyuta siyosati dunyodagi eng qattiq siyosatlardan biridir. Xitoy hukumati kriptovalyutalarni nazoratsiz moliyaviy vosita sifatida ko'radi. Shuning uchun hukumat moliyaviy barqarorlikni saqlash va firibgarlikning oldini olish maqsadida onlayn tangalarni taqiqladi. 2017 yil sentyabr oyida mamlakatda kripto tangalarni taklif qilish taqiqlangan. Bu mamlakat ichidagi ko'plab kriptovalyuta birjalari va loyihalarini yopish uchun katalizator bo'ldi. Yana bir fakt, Xitoy hukumati milliy valyuta yuan ustidan qat'iy nazorat o'rnatishga intiladi. Kriptovalyutalar orqali kapital oqimlarini nazorat qilish qiyin bo'lganligi sababli hukumat bu sohadagi faoliyatni cheklashga qaror qilgan. Qiziq fakt, Afrika mamlakatlarining aksariyati ham kriptoaktivlar savdosini cheklash bo'yicha bir nechta qarorlarni qabul qilgan. Masalan, Jazoir, Marokash, Misr. Bunga sabab esa ko'pgina Afrika mamlakatlarida moliyaviy tizim barqaror emas va kriptovalyutalar bu tizimlarni yanada beqaror qilish mumkin. Kriptoaktivlar milliy valyutalarning qadrsizlanishiga olib kelishi, narxlar beqarorligiga sabab bo'lishi va moliyaviy barqarorlikka tahdid solishi mumkin. Shu sababdan ham ko'pchilik mamlakatlar aynan kriptovalyuta bozorini mamlakatda taqiqlashga harakat qiladi.
Jahongir aka, siz aynan mana shu soha qonunchiligi qabul qilinayotgan jarayonda ishtirok etgansiz. Ushbu o'zgarishlar sohaga qanday ijobiy natijalar ko'rsatyapti? Asosan demak, bu bozorni o'zi tashkil etish uchun huquqiy asos kerak edi. Ya'ni kim buni tartibga soladi? Ya'ni tartibsiz mana bu aytib o'tilgandek savdolar bo'ldi. U yoq har xil savdolar borib, kripto aktivlar aylanishni boshladi. Agar adashmasam, o'sha yillarda 115 million dollar aylanib mamlakatimizdan chiqib ketib qoldi. Demek, ya'ni tartibga solmasak? Tartibga solmasa bo'lmaydi degan boshqa davlatlar foyda ko'rayotgan degan. Shu sababli, demak, o'shanga qiziqdim-da, ahamiyatida qay darajada, chunki mana rivojlangan davlatlar taqiqlayotgan bir paytda biz buni qonunchilik bilan tartibga solishimizdan nima naf? Yo'q. Bank tizimini masalan misol qilib keltiraylik. Siz agar ko'chada valyuta almashtirsangiz, sizga javobgarlik bormi? Bor. Nima kerak banklarda yoki mana shu bankomatlardan valyuta almashtirish majburiy qilish? Chunki qonuniylashtirish harakatni harakatlarni boshqarish, pul harakatini boshqarish va bu ham xuddi shunaqa asosdagi olingan. Hamma kriptoaktivlarni shaffoflik tizimida ko'rsangiz bo'ladi, ammo kech ko'rsangiz foydasi bo'lmaydi. Chunki kriptoaktivlarda hozir amalga oshirilgan operatsiya 10 daqiqadan keyin уже chiqib ketgan bo'lishi mumkin naqd pulga. Oldin qaramasdi, hamma kimni qilsa qilaverardi, ya'ni provayderlar deb aytib o'tishdi, milliy provayderlar qilib o'tganda ruxsati yo'q edi. Keyin bu milliy provayderlar, demak, litsenziya olish uchun davlat boji to'lash kerak. Davlat bojini ham, demak, vakolat berildiki, milliy agentlik o'zlari belgilaydi qancha davlat bojini, qaysi qismi milliy agentlik, ya'ni rivojlantirish uchun kerak, shu tizimni qaysi qismi davlat byudjetiga tushadi. Shular ham belgilab berdi shu yangi qabul qilingan qonunda. Shu bilan birgalikda ruxsat berish tartib tomonlarida, ya'ni mining faoliyatini qoldi, mining faoliyatini qilaversin, hamma qilaversin, eng pastdagi oson faoliyat bunda ruxsat berish bilan qilsin. Endi yana nima sabab bo'ldi siz? Bu kripto aktivlarni o'zini ishlab chiqarish uchun, ya'ni fermerlarga mining qilish uchun bunda juda katta elektr energiya sarf bo'ladi. Buni noqonuniy elektr energiyadan foydalanib, juda katta elektr energiya nima qiladi-da, nima deydi? Iste'mol qiladi, iste'mol qiladi. Talab qiladi. Ha, bular noqonuniy ulanib olib, anaqalari katta-katta anaqalariga ulanib olib, bu yerda fermerda mining faoliyatini olib borishganda, bu yerda boshqa muammolarni keltirib chiqargan. Boshqa, ya'ni ijtimoiy muammolarni ham keltirib chiqargan. Tushunarli. Va bu yerda qonunda yana bir ijobiy taraflari shuki, soha rivojlanmoqda, soha yaxshi rivojlanib kelmoqda. Sohaning orqasida firibgarlar ham ushbu sohadan rivojlanib kelishmoqda, yaxshigina rivojlanib kelishmoqda va bu sohadagi firibgarlik sxemalarini oddiy inson tushunmaydi. Uni anglab yeta olmaydi. Kerak bo'lsa, ekspertlar ham hozirgi kunda ushbu firibgarliklarni oxirigacha tushunib yeta olishmagan. Va bu narsa tizimlashtirilgan, qonunlashtirilgan sohaga aylanadigan bo'lsa, mamlakat ichida odamlar nima desam bo'ladi? Ismi yo'q, nomi chiqmagan, notanish bo'lgan. Ya'ni jamiyatni himoyalash uchun ham jamiyatni himoyalash kerak demoqchisiz. Albatta. Ko'plar o'ylaydi, davlat faqat bizani qattiq ushlashga, ish nima qilmasligiga faqat o'zini o'ylaydi deb. Yo'q, bu birinchi navbatda odamlarni xavfsizligini o'ylagan holatda qilingan. Chunki juda ham ko'p kriptoaktivlar bilan bog'liq firibgarlik sxemalari bor. Insonlarning moliyaviy savodxonligi yo'qligidan, qonun bo'yicha tushunchasi yo'qligidan ko'p bu narsa ko'p narsaga olib kelyapti mana shu kriptoaktivlar sohasida imini. Nimaga deganingizda kriptoaktivlarni tushunib tushunmay odamlar foyda, faqat foyda tarzida o'zlariga nima desa bo'ladi? Foyda olish. Foyda olish. Anusda sotib olishyapti. Lekin ba'zi bir odamlar buni tushunishmaydi. Ertaga bu narsa yo'q bo'lib ketishi mumkin. Ertaga bu narsaga hech kim na biz na boshqa organ bunga javob bera oladi. Tasavvur qiling, Bitcoinning narxi 20-yili martda pandemiya boshlanishida 3750 dollargacha tushgan edi. Hozir Bitcoinning narxi 58 ming dollar. Dekabrda 2023 yil 34 ming dollar edi. Hozir 58 ming. Va 34 ming bo'lgan vaqti odamlar o'ylaydi. Hozir vaqt emas ekan, voy men ishonmayman Bitcoinga. Bitcoin 70 mingga chiqqandan keyin men ishondim Bitcoinga, o'sar ekan deydi. Va yana hozir agar hozir sotib olsam, to'chni 100 ming, 150 mingga chiqib ketadi. Vot men internetda ko'rdim deydi. Odamlar har doim o'zini boshi bilan o'ylab, qanaqadir ham qaror qabul qilish kerak, chunki internetdagi blogerlarga ishonib yoki qanaqadir ham tex analiz deyishadi, fundamental analiz deyishadi. Men
hamma tomoshabinlarga aytmoqchimanki, moliyaviy bozorlarga kirib turganlaringda yo'qotishga tayyor bo'lgan, oxirgi pulga emas, kreditga emas, qarzga emas, mashinani sotib emas va hokazo hayot uchun muhim bo'lgan mablag'iga emas, yo'qotishga tayyor bo'lgan mablag'lar kirib kelish kerak va o'sha tavakkalchilikni bilim va tajriba asosida amalga oshirish kerak. Kriptoaktivlar ortidan mo'may daromad topayotgan yoshlarimiz ham ko'p. Keling, navbatni ulardan biri haqidagi lavhaga bersak. Karantin oylarida bu sohaga nisbatan juda ham chuqur qiziqish uyg'ongani sababli o'z faoliyatimni o'zgartirganman trading sohasiga. Oyiga masalan umuman pul topmasdan minus qiladigan oylarimiz bo'ladi. Oylik masalan 10 mingdan 20 ming dollargacha topadigan oylarimiz bo'ladi. Bu bozor berayotgan imkoniyatga qarab biz daromad qilamiz. Endi bizga asosiy kerak bo'lgan 3 narsa bu tinch joy, ikkinchisi kompyuter, uchinchisi telefon. Oddiy hammaga tushunarli tilda tushuntiradigan bo'lsam, bu bozor degan narsa o'zi avvaldan bo'lgan, ya'ni 10-12, 15-chi asrlarda ham bozor bo'lgan. Kartoshka, piyoz, shunga o'xshagan narsalar qatta bozor asrlarda sotilgan. Bu hozirgi zamonaviy trading sohasi esa xuddi shuni zamonaviy ko'rinishi, ya'ni shakar olib sotsangiz bo'ladi, neft olib sotsangiz bo'ladi, tilla va shunga o'xshagan valyutni paralar olib sotsangiz bo'ladi. Savdoga keladigan bo'lsak, biz o'zimizni hisobimizni to'ldiramiz pul bilan va shu hisob orqali biz analiz qilib bozorni, masalan, deylik, bozor bugun pastga tushadimi, yoki kelajakda tepaga ko'tariladimi. Shu narsani analiz qilish orqali savdo yuritamiz. Eng qiyin ishlar eng oddiy logikani ustiga quriladi. Plus tarafi pul topish juda ham oson, minus tarafi pul yo'qotish qanchalik topish oson bo'lsa, xuddi shunaqa yo'qotish ham oson. Bu sohaga aslo zinhor bilib bilmasdan kirib qo'yishmasin, ya'ni bilimini olish kerak. Bu qanchalik oson ko'ringani bilan buni tagida shunaqa darajada katta bilim yotibdiki, bilimni olish shart. Asosiy yo'qotadigan narsa bu vaqt. Chunki hammamizga ma'lum, bu dunyodagi eng qimmat va eng arzon narsa bu vaqt. Ikkinchi yo'qotiladigan narsa bu pul. Uchinchi yo'qotiladigan narsa bu sog'liq. Qaysidir trader chiqyapti, "Men 10 ming ishlayman, 20 ming ishlayman" degan. Bu storieslarda sizlar o'zingizlar ham ko'rsangiz kerak, bunaqa roliklarni tez pul yo'qotib qo'yishyapti. Buni yagona sababi bilim yetishmasligi. Bu yerda keraklicha bilim va keraklicha praktika bo'lishi kerak. Bahona yo'q. Muzohiratlik, qimmatli, arzon degan narsa, ya'ni internetdan o'rgansa bo'ladi, internet to'liq ma'lumot. Bilimli sohada bilimli yoshlar ko'pmi? Daromad topayotgan shu sohada? Bizda moliyaviy bozorlarda hozirgi kunda yetarli darajada insonlar o'z tirikchiligini olib borishmoqda. O'zbekiston misolida ayting shuni. O'zbekiston misolida ham hozirgi kunda mavjud. Men o'zim shaxsan tanigan, o'zimni ham misol qilib aytishim mumkin. O'zimni o'quvchilarim, o'zimni jamoam ham moliyaviy bozorlarda o'z o'rnimizga ega yetakchi kompaniya hisoblanamiz. Aynan shu sohadan qancha daromad topyapsiz? Yillik natijamizni aytish mumkin bo'ladi. O'rtacha yillik natija ushbu sohada 20-30% atrofida amalga oshirsa bo'ladi va bu narsaga sizga 3 narsa kerak bo'ladi. Birinchisi bilim, ikkinchisi xatolar, uchinchisi tajriba. Ushbu narsa bo'lsa, siz yillik o'zingizga mos bo'lgan, xos bo'lgan holda o'rtacha 30%, 20% atrofida natija qilsangiz bo'ladi. Albatta, bu holatda tavakkalchilik darajasi degan tushuncha ham mavjud. Tavakkalchilik darajasi qanchalik yuqori bo'lsa, shunchalik sizning daromadingiz ham yuqori bo'ladi. Ushbu daraja qanchalik past bo'lsa, daromadingiz ham past bo'ladi. Ya'ni 20-30% ni ham siz yaxshi natija deyapsiz. Bu juda ham bir ideal natija hisoblanadi. Buning sababi shundaki, moliyaviy bozorlar sizga qancha daromad bera olsa, o'shanchani olishingiz kerak bo'ladi, bermagan paytida kutishingiz kerak bo'ladi. Ushbu holatda agar muntazam ravishda berib borilsa, demoqchisiz? Albatta, agar imkoniyat mavjud bo'lsa, u imkoniyatdan foydalanish kerak. Imkoniyat yo'q joyda imkoniyatni oqtarish kerak emas. Ko'pincha odamlar ushbu xato orqali moliyaviy bozorlarda o'z pullarini yo'qotib qo'yishmoqda va moliyaviy bozorlar debdi, nima desam bo'ladi? Yaxshi bir gapi mavjudki, moliyaviy bozorda eng oson narsa bu daromad qilish.
eng qiyin narsa qilingan daromadni ushlab qolish. Kripto do'konlar haqida gapirilyapti. Muxbirimiz ular faoliyati bilan yaqindan tanishib, qanday ishlash haqida lavha tayyorlagan. Kriptoaktivlar bu elektron shaklda paydo bo'ladigan va blokchain tizimida harakatlanadigan va elektron shaklda yo'q qilinadigan aktivlarning bir turi hisoblanadi. Aynan bugungi kunda bunday aktivlarni qayerdan sotib olamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Buning uchun istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan O'zbekistonda jami 10 ta aynan kripto magazinlarga litsenziya berilgan bo'lib, biz shunday magazinlarning biriga keldik va biz bu bo'yicha savollarimizga mutaxassisdan javob olamiz. Bizning kripto do'konimiz 2022-yilda istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan taqdim etilgan litsenziya asosida o'z faoliyatini amalga oshirib kelmoqda. Kripto do'konlarning asosiy mijozlari bu jismoniy shaxslar hisoblanadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi fuqarolari hamda chet el fuqarolari hisoblanadi. Kripto do'konga kelib, mijozlar asosan kriptoaktivlarni sotish yoki sotib olish bo'yicha operatsiyalarni amalga oshirishadi. Bunda ular oldin majburiy identifikatsiyadan o'tishlari kerak bo'ladi. Buning uchun ular o'zlarini shaxsini tasdiqlovchi hujjatni taqdim etishadi. Identifikatsiyadan o'tgan mijozlar bilan shartnoma imzolanadi. Ushbu shartnoma doirasida ular kriptoaktivlarni sotib olish va sotish huquqiga ega bo'lishadi. Kripto do'konlarda 18 yoshga to'lmagan fuqarolar bilan shartnoma imzolanmaydi. Shuningdek, majburiy identifikatsiyadan o'tmagan shaxslar bilan ham shartnomalar tuzilmaydi. Bugungi kunda kriptoaktiv sotish yoki sotib olish imkoniyatiga ega bo'lgan jismoniy shaxslar hech qanday kripto do'konga bormasdan turib, onlayn platforma orqali o'z shaxsiy identifikatsiya raqamlarini kirgizgan holda shartnoma tuzishlari mumkin. Bu albatta ularga ortiqcha ovoragarchilikni oldini olishga imkon beradi. Bizning kurslarimiz kripto do'kon Telegram kanali bor. O'sha yerda har kunlik kurslar e'lon qilinadi. Ya'ni mijozlar, masalan, agarda kriptoaktivlarni sotib oladigan bo'lsa, ular naqd xorijiy valyutada ham milliy valyutada ham operatsiyalarni amalga oshirsa bo'ladi. Sotish jarayonida esa bank o'tkazmalari orqali ularni Uzcard yoki Humo kartalariga milliy valyutada elektron tarzda pulni o'tkazib beriladi. Bizga keladigan har bir mijozga, masalan, ular tomonidan bizga beriladigan savollar bo'yicha biz ularga harakat qilamiz. To'g'ri yo'nalishlarni berishga. Bozor o'zgaruvchanligidan kelib chiqqan holda kriptoaktivlarni sotib olish paytida ular tomonidan investitsiya qilinayotgan mablag'lar ular balki yo'qotilishi ham mumkin. Bu narsa to'g'risida biz albatta ularni ogohlantirib o'tamiz. Kelajakda nima bo'ladi o'zi? Moliyaviy bozorda qoidalar qanday ishlaydi va tahlillar, bilimlaringizga tayanib aytingchi, kriptoaktivlar kelajagi o'zi qanday? 2020-yildan boshlab onlayn biznes yuritish rivojlanib kelmoqda. Sabab 2020-yilda odamlar karantin paytida uyda o'zlari qolishganda pul yetishmovchiligi, yashash ehtiyoji oshib borgan insonlarda va shu tariqa odamlar moliyaviy bozorlarga yoki onlayn biznes qilishga harakat qilishgan va tushunib yetishganki, tradition biznesdan tashqari bizda onlayn biznes turlari ham mavjud va shu bora O'zbekistonda mamlakatimiz yetarlicha darajada onlayn biznes uchun shart-sharoitlar yaratib berishgan. Shu tariqa moliyaviy bozorlarda ham kirib daromad qilish uchun ham sharoitlar mavjud. Har xil moliyaviy bozorlarda, nafaqat kriptovaluta moliyaviy bozorida. Va shu bora nega biz ushbu yo'nalishda ishlamasligimiz kerak bo'ladi? Nega shu imkoniyatdan foydalanmasligimiz kerak, to'g'rimi? Foydalanmasligimiz kerak albatta va ushbu imkoniyatdan samaradorlik bilan foydalanishimiz uchun va ushbu imkoniyatdan ijobiy natijalar olishimiz uchun bizaga bilim va kerakli ko'nikmalar kerak. Demak, bu soha bo'yicha mana dastlabki qadamlar bizda 2018-yilda qo'yilgan bo'lsa, ya'ni qonunchiligimiz yaratildi, boshqa shart-sharoitlar yaratildi. Lekin iqtisodiy tomondan olib qaraydigan bo'lsak, bu endi bir o'yin. Ya'ni siz dunyo bozorida bir o'yinchisiz. O'zbekiston ham bir o'yinchi. Lekin ikkinchi tomon o'yinchi bormi yoki yo'qmi? Ikkinchi tomon bundan foydalanyaptimi yoki yo'qmi degan savol ham bordi. Ya'ni bu nafaqat bizda rivojlanishga, dunyoning boshqa mamlakatlarida qanday rivojlanishiga bog'liq. Masalan, dunyoning eng katta iqtisodi bo'lib kelayotgan Xitoyni olib qaraydigan bo'lsangiz, eshitdingiz, Xitoyda bu taqiqlangan. Ya'ni bu Xitoy ishlatmasa, masalan, taqiqlasa, u yoqdan qilmasa, eng ya'ni bu o'yinchi o'ynamasa, siz u bilan rivojlanmasligi mumkin. Men o'z fikrim, shaxsiy fikrim aytayapman. Balki rivojlanar. Endi boshqa Amerika yoki boshqa joylardan taqiqlab qo'ysa keyinchalik, ya'ni bu iqtisodiy, ya'ni an'anaviy, bu yo'q aytgan an'anaviy tizimga qarshi bo'lsa, yo pulni aylanishiga, yo pulni ya'ni asosan naqd pul yoki pul muomalasini davlat tomonidan, demak,
davlat tomonidan nazorat qilinadi. Ya'ni Markaziy bank tomonidan, naqa dunyo markaziy banklari agar buni taqiqlaydigan bo'lsa, qiladigan bo'lsa, unda rivojlanmasligi mumkin. Lekin hozir texnologiya rivojlanib boryapti, ya'ni bir sharnaqlar ochilyapti. Ya'ni oldin Einstein nazarasi hech kim tushunmagan bo'lsa, hozir keyinchalik tushunishga bu rivojlanib ketishi mumkin. Talabga qarab ijobiy sharoitli taklif yaratiladi deb aytmoqchiman. Talab bor, hozircha bor. Shuning uchun taklif ham mavjud. Qonuniy takliflar ham, boshqa takliflar ham mavjud. Bular aytganda Xitoyda buni cheklab qo'yishdi, ammo ko'plar bitta narsani esdan chiqarishadi. Hozir dunyo markaziy banklari tomonidan blokchain asosida CBDC degan narsa ishlab chiqarilyapti. Bu nima degani? Bu Central Bank Digital Currency. Bu markaziy banklar elektron pul desa bo'ladi. Raqamli markaziy bankaning raqamli valyutasi. Bu blokchain asosida ishlaydigan programmalashtiriladigan pul birligi. Va bu blokchain asosida bo'lgani uchun masalan siz o'zingizni mahsulotingiz bo'lsa-da, siz chetdan kimdir o'ylab topgan narsani nima qilasiz qabul qilib, men o'zimnikini, o'zimni 1.5 milliard aholimga o'zimnikini ishlattiraman deb yaxshiroq deb o'ylayman. Masalan, Bitcoin'dan emas, o'zini mana yuan deymizmi, mahalliy valyutasi. Mahalliy mana shu CBDC sini ishlatgan qulayroq ular uchun. Hozirgi kunlarda test 3-4 ta provinsiyada test yakunlandi va o'zini ijobiy natijalarini ko'rsatdi va hozir O'zbekistonda bizani tashkilot va vakolatli organ Markaziy bank tomonidan bu yo'nalishda o'rganishlar olib bormoqda. Ushbu yo'nalishning yana bir ijobiy tarafi mavjud, ham iqtisodiyotga, ham tadbirkorlarga qanaqangi Swift perevod orqali pul yuboriladi, ma'lum bir mamlakatdan ikkinchi mamlakatga va o'rtacha hisoblaydigan bo'lsak, 3 ish kun davomida ushbu mablag' boshqa tashkilotning mablag'iga, ya'ni boshqa mamlakatning tashkilotdagi mablag'iga tushib boradi. Bu 3 kun vaqt oladi o'rtacha. Ushbu yo'nalishdan so'ng ushbu tranzaksiyalarda vaqti o'rtacha 15 daqiqadan yarim soatgacha cho'zilishi mumkin bo'ladi, xolos. Ya'ni vaqtni qisqartiradi, oldi-berdini oshiradi, iqtisodiyotni o'sishini, rivojlantirishini ham oshiradi. Yana bitta faktori bo'ladi bu. Firibgarlarning qo'liga tushmaslik uchun, mana shunday xatolar qaytarilmasligi uchun nima qilish kerak? Bizning saytdan, o'sha reyestrdan, именно reyestrdan qanaqa kripto birjalar bor, qanaqa kripto magazin bor, qanaqa kripto depozitariy bor. O'shalarga aniqlik kiritib, o'sha yerdan borib, misol uchun nima kriptovalyuta kerak bo'lsa, qanaqa kerak bo'lsa, qanaqa tarzda borib o'sha yerdan sotib olishlarini maslahat beramiz. Biz bu narsani iloji boricha insonlarga soddalashtirilgan holda taqdim etyapmiz. napp.co saytimizda mana shu blokchain texnologiyalar bo'yicha ma'lumotlar keltirilgan. O'sha yerdan bemalol ko'rib. Demak, barcha savollariga shu yerdan javob olishlari mumkin. Albatta, moliyaviy savodxonlik bo'yicha mening YouTube kanalimda, Firuzbek Aliyev YouTube kanalida juda ko'p ma'lumotlar mavjud. Moliyaviy bozorlar haqida, moliyaviy savodxonlik haqida, ko'chmas mulk haqida hamma ma'lumotlar bepulga taqdim etilgan. Kirib bemalol o'z bilimlarini oshirib olishlari mumkin bo'ladi. Bu ma'lumot ahamiyatli jihati shundaki, nima uchun shu qonunchilikka o'zgartirish kiritildi, qonunchilik qabul qilindi. Mana barcha shu ishtirokchilarim aytib o'tishdi. Demak, eng asosiysi aholimiz, birinchidan aholimizning puli tashqariga chiqib ketyapti bizda aylanmasdan. Ikkinchidan bular olayotgan kripto aktivlar ikkinchi tomonda u qanaqa, ya ishonchlilik darajasi, ya'ni ular ishonchli birjadan olishyaptimi yoki ishonchsizdanmi? Ya'ni aytib o'tildi, shu yo'qotilayotgan pulni tikish kerak. Agar o'zidan ya'ni kechib qo'ygan shu pulni tiksam, yo foyda olaman yoki foyda olmayman. Lekin u yoqdagilarda agar foyda olmaydigan, agar chet eldagi boshqa notanish birjalarga tikadigan bo'lsa, ya'ni O'zbekistonda ro'yxatda o'tmaganlarga tikadigan bo'lsa u pulini, undan qaytish ehtimoli juda kam. Ya'ni bunga tavakkalchilik yuqori bo'lgan. Muammoga, albatta. Endi nima uchun bu qonunchilik qabul qilingandan keyin, demak, litsenziyalash faoliyati berildi Milliy agentlikka. Demak, litsenziyalagandan keyin bular aniq biladi, kim buni chiqargan, kim depozitariy, kim. Ya'ni javobgar kim bo'ladi keyin? Kim bo'lishi haqida, ya'ni davlat tomonidan ham aholiga kafolatlanadi, ya'ni berilyapti. Murojaat qiluvchi shaxslar ham mavjud. Tan olish kerak, kriptoaktivlar bilan bog'liq bir qator muammolarga qaramay, ularning mashhurligi, qiymati o'sishda davom etmoqda. Hurmatli tomoshabinlarimiz, tizim qanday ishlashi, qonunchilikdagi tartiblarni o'rganing, ularning noqonuniy savdosiga aralashmang.
Yuqorida eshitdingiz, hammasining qonuniy yo'li bor. Xavfsiz tartiblari ham bor. Gapiringda bugunga yetarli. Keyingi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.